assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang assalomu alaykum semizlikdan aziyat chekadigan opa singil birodarlarimizga волшебный боббе mahsulotlarimiz bir oyda o'n kilogrammgacha ozdirib berish uchun fодзо черный пантерa va qo'shimcha choylargacha bor bemalol murojaat qilishingiz mumkin moskva peterda metrogacha dostавка qilib yetkazib beramiz rossiyani boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa череz pochta orqali yuborib beramiz assalomu alaykum aziz muxlis peskov prigojinning sotqinligi haqidagi xabarlarni rad etdi rossiya federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi dmitriy peskov vagner xususiy harbiy kompaniyasi asoschisi yevgeniy prigojinnin ukraina razvedkasiga rossiya qo'shinlari hujumi qilish mumkin bo'lgan hududlarga oid ma'lumotlarni sotmoqchi bo'lgani haqidagi axborotni ah rad etdi bu yana mish mishlarga o'xshaydi afsuski so'nggi yillarda hatto obro'li nashrlar ham ko'pincha bunga e'tibor bermayapti degan kreml matbuot kotibi eslatib o'tamiz gazetasi baxmut uchun qonli janglarda minglab harbiylardan ayrilgan prigojin ukraina maxsus xizmatlariga qo'shinlarni olib chiqish evaziga rossiya harbiylarini joylashgan nuqtalari haqidagi muhim ma'lumotlarni oshkor qilmoqchi bo'lganini yozgan edi